darslarni o'rganishda davom etamiz biz demak drov bo'limi bilan tanishib chiqyotgandik birinchi bizada instrument bu line instrumenti eydi undan keyingi instrument bizada poliy line degan instrument bor buni klaviaturadagi kombinatsiyasi p l harfini bosamiz va enterni bosadigan bo'lsa aniqrog'i probel yoki enterni bossak ham bo'ladi bosadigan bo'lsak mana shu polyline instrumentiga o'tadi va biz mana sichqonchani o'rtasini bosib ekranni o'zini suryopman ya'ni chiziqlarni emas balki ko'rish ekranimiz o'zini suryapman xohlagan joyga kelib turib sichqonchani chap tarafini bitta bosib mana shu joydan boshlab turib biz polyline chizishimiz mumkin chizishni to'xtatdim endi poliy line bilan liynni nima farqi bor demak bular bir biriga o'xshash instrumentlar lekin biz laynda chizgan chiziqlarimizni ko'radigan bo'lsak bular hammasi alohida alohida holatda bo'ladi lekin полый лайga kelib buni bitta belgilaydigan bo'lsak bu bizada yaxlit umumiy hamma nuqtalari tutashgan yaxlit chiziq holatida bo'ladi ayniqsa avtokatda misol uchun mana shu to'rtburchakni ekstrud beradigan bo'lsak bu alohida alohida bo'lgan chiziqlar ekstrud holatida o'rtasi bo'sh bo'lgan holatda ko'tariladi xuddi o'sha maksdeki lekin полiy linda chizilgan chiziqlarimiz to'liq hammasi bir biriga tutashganligi uchun u to'liq yopiq holatda bizada ekstrud bo'ladi lekin biz laynda chizilgan chiziqlarni ham mana shunaqangi holatga o'tkizishimiz mumkin buni albatta mana shu darslarimiz davomida yana ko'rib ketamiz va поый lнni yana bitta xususiyati bor deylik biz misol uchun to'g'ri chiziqlarni chizishni boshlagandik misol uchun mana shu joyga qarab kelyapmiz endi shu nuqtaga kelganimizda buyog'iga qanaqadir bir radusli a, ya'ni aylana shakliga o'tib ketishimiz uchun biz klaviaturada a r komandasini bosib mana ikkita harf yozdim endi probelni bitta bosadigan bo'lsak biz poliy davomini mana shu aylana shaklida davom ettirib ketishimiz mumkin yana to'g'ri chiziqqa o'tish uchun uç, deylik mana shu joyga keldik endi bu joydan boshlab turib biz to'g'ri chiziq chizish ketishimiz kerak bunaqa holatda l probel deydigan bo'lsak shunaqangi demak belgilaganda umumiy yaxlit ko'rinishdagi biron bir shaklni chizishimiz mumkin va yana ahamiyat bering misol uchun poli l oldim komanda qatoriga qarab tursangiz start point deyapti ya'ni birinchi nuqtani qo'yishimiz kerak qo'yganimizdan keyin mana bu joyda bizda bir qancha mana shu polyline uchun ishlaydigan komandalarni ko'rsatyapti misol uchun arka misol uchun lendz deylik uh, arkani uh, uh, tanladik chizyapmiz misol uchun lan ko'rinishiga o'tadigan bo'lsak misol uchun layn tanladim buyog'iga to'g'ri holatda chizishim mumkin asosan uh, komanda qatoridan tanlanmaydi ko'pgina holatlarda ish jarayonida misol uchun poliй oldik chizyapmiz bu joyga keldik misol uchun AR a bilan arka holatiga o'tdik to'g'ri chizishimiz uchun l probel bilan yana line ga o'tib ishni davom ettirib ketamiz har doim harakat qilishimiz kerak biz buni maxni o'rganayotgan paytimizda ham o'sha maxni o'rganayotgan paytimizda ko'p qaytardik har doim klaviaturadagi kombinatsiyasidan foydalanishga harakat qilishimiz kerak chunki bu instrumentni mana bu joydan olganga qaraganda nisbatan tez va qulay hisoblanadi endi demak bularni hammasini belgiladim e mana ahamiyat bering erays bosh harfi chiqdi probelni bosadigan bo'lsam hammasi o'chib ketadi yoki bo'lmasam control z bilan orqaga qaytdim hammasini belgiladim delateni klaviaturadan bosadigan bo'lsam hammasi o'chib ketadi yana bir muhim jihati deylik misol uchun biz line olib unda chizib chizyotgandik va mana shu joyga kelib to'xtatdik endi yana laynda mana hozir instrument olinmagan holati yana laynda chizib ketishimiz uchun biz har doim eng oxirgi komandani bittada ishga tushirishimiz mumkin bu klaviaturada probelni bir marta bosadigan bo'lsak oxirida oh, nima instrument ishlatgan bo'lsak ana shu instrumentga juda yam tez o'tib olishimiz mumkin misol uchun so, mana chizib bo'ldim eskapeni bosdim probelni bitta bosadigan bo'lsam yana linega o'tib oladi deylik circle oldim ya'ni aylana oldim chizyomman probelni bitta bossam yana o'sha şey demak instrumentga bittada de o'tib olishimiz mumkin bo'ladi yoki bo'lmasam sichqonchani o'ng tarafini bosadigan bo'lsak ham bu instrument bizada mana repeat ya'ni mana shu aylanani qaytarish deyapti ya'ni qayta ishga tushirish mana bu joydan ham qilishimiz mumkin lekin baribir nisbatan tez va qulay har doim klaviaturadagi kombinatsiyasi hisoblanadi endi demak line, poliy lin nimaligini tushundik Line bizda alohida alohida chiziqlar qilib beradi poliy liyn umumiy yaxlit bitta shakl holatida chizib beradi va biz chizish de, de, davomida demak mana o'zi ham ko'rsatib qo'ygan to'g'ri va aylana chiziqlarni qo'shib baravariga chizib ketishimiz mumkin endi undan keyingi bizda demak instrumentimiz bu circle, ya'ni aylana degan instrument buni oldik birinchisini oladigan bo'lsak mana shu holatida buni ahamiyat bersangiz bularni faqatgina o'zi bor lekin mana bu aylana instrumentga kelganimizda unda alohida yana qo'shimcha paneli bor mana bu joyga bitta bosadigan bo'lsak aylanani har xil ko'rinishlari bor mana bularni endi hammasi ham ishlatilmaydi o'zi umuman avtocad dasturida xuddi d maxga o'xshab mana shu ko'rayotgan instrumentlarimiz hamma hammasi ham ishlatilmaydi asosan o'zi ish jarayonida shakllanib qolgan qaysi birdir ishlatadigan instrumentlaringiz bo'ladi shularni nisbatan ko'proq ishlatasiz demak biz bu demak mana shu joyga bosib bir necha xil aylana chizish turlarini ko'rishimiz mumkin eng birinchi o'rinda biz mana birinchisini tanladik tanlaganimizdan keyin buni klaviaturadagi kombinatsiyasi mana shu harfni circle harfini 3 tasini yozganimizda o'zi chiqib keladi 1 C i bosganim o'zida mana ahamiyat bering Biz o'chirib ko'ramiz hattoki s probel deganimizda ham mana chiqyapti aniqrog'i s emas C probel ya'ni mana bunaqangi C ni bosib turib probelni bosadigan bo'lsak to'g'ri mana shu demak biz instrumentga o'tishimiz mumkin bo'ladi endi birinchi holati bu radiusdan boshlab chizadigan holati belgiladik misol uchun aylanani biron bir xohlagan joyga keldik sichqonchani chap tarafini bitta bosamiz va bosib qo'yib yordim. endi sichqonchani o'zini xohlagan biron bir tepagami chapgami suradigan bo'lsam o'sha aylana biron bir razmerda chizilishi mumkin o'rtada ahamiyat bering biz bunga o'sha radiusni aniq sonna ham berishimiz mumkin deylik ikki ming radiusli bizada aylana bo'ladi endi buni ustiga sichqonchani chap tarafini bitta bosdim bosganimdan keyin nuqtalari chiqqandan keyin mana shu nuqtasiga kelib demak aniqroq mana bu nuqtasiga kelib ko'radigan bo'lsak bizada bu aylanamizni radiusi ikki ming millimetrda bo'ldi endi biz aylana chizishni demak ikkinchi turi bilan ham tanishib chiqamiz bu birinchisi radius bo'yicha chizish bo'lsa ikkinchisi bu diametr bo'yicha chizish hisoblanadi mana buni tanladik tanlaganimizdan keyin biz bilamizki aylanani radiusi ya'ni uni markazidan biron bir nuqtasigacha bo'lgan masofasi bu uni radiusi deyiladi diametri bo'lsa aylanani mana bu nuqtasidan ya'ni bu boshidan mana bu boshigacha bo'lgan masofasi bu diametr deyiladi ya'ni tepadan pastga bo'lishi okay, mumkin yoki mana bunaqangi ko'rinishda deylik diametr turini tanladik va chizishni boshlaymiz ahamiyat bersangiz razmer berayotganda aylanani ikkita chetidagi razmerni ko'rsatib turibdi de, deylik biz buni to'rt ming deb olamiz to'rt ming deb olganimizda de. mana ko'radigan bo'lsak bizada radiusimiz o'sha şey, uh, ikki ming holatida bo'lyapti umumiy diametrimiz uh, to'rt ming razmerda bo'ladi undan keyingisi bu ikkita uh, nuqta bilan aylana chizish uh, demak instrumenti biz buni oldik olganimizdan keyin xohlagan joyimizga bitta nuqta qo'yamiz va uni demak tortib turib ahamiyat bersangiz bu ham diametr razmer diametr shaklida chizilyapti lekin biz nuqtani biron bir yo'nalish tarafga ya'ni o'sha boshlang'ich nuqtamizdan biron bir yo'nalish tarafga yo'naltirib aylanani chizishimiz mumkin deylik mana bu buyoq tarafga qarab tortdim va bu misol uchun besh ming diametr deydigan bo'lsam mana shu joydan boshlab turib keyingi nuqtam mana bu joyda tugadi buni orasi demak bizada de besh ming millimetrda bo'ldi bu demak holatida ham ishlatilishi mumkin lekin asosan asosan radiusli va diametrli turlari ishlatiladi qolgan aylana chizish turlari kamdan kam holatlarda shaxsan o'zimni tajribamda bular juda kamdan kam holatlarda ishlatiladi endi bu bizada ikkita nuqtali endi nuqta deganda de, bizada de, avtokatda yordamchi nuqtalarimiz bor pointlar bor uni biz mana bu joyga bosib mana ko'radigan bo'lsak bizada mana point degan demak instrumentimiz bor buni oldik olganimizdan keyin xohlagan joyimizga deylik fsakkizni o'chirib qo'yaman xohlagan joyimizga ge mana nuqta qo'yamiz bu nuqtalar hozir ko'rinmayapti bu nuqtalar bizaga yaxshi ko'rinishi uchun bizada mana mana bu demak uni uh, utilit degan bo'limiga kelib point style ya'ni mana shu nuqtalarni turlari shu joyga bitta bosadigan bo'lsak biz bu nuqtalarni o'zimiz xohlagan biron bir ko'rinishga mana shu joydan tanlab o'zgartirishimiz mumkin deylik mana x ko'rinishiga o'tkazdim va mana shu uh, yordamchi nuqtalarni mana shunaqangi x ko'rinishida biz uh, demak biron bir joyga qo'yib ishlatishimiz mumkin deylik endi uh, mana shu nuqtalar yordamida aylana chizish instrumentini yani ishga tushiraman va mana shu nuqtani bitta ko'rsataman chap tarafini bosib va uh, mana bu joyga kelib ko'rsatadigan bo'lsam mana shu ikkita nuqtani orasida biz demak bu aylanani chizgan bo'lamiz undan keyingisi uchta nuqta bilan aylana chizish deylik yana drovega o'tdim mana buni demak pointni tanladim aniqrog'i multiple points degan instrument ekan tanladim xohlagan joyga mana uchta nuqtani qo'ydim endi aylana chizishni o'sha turiga o'tib deylik bir ikki va uchni ko'rsatadigan bo'lsam mana shu uchta nuqtani birlashtirilgan holatida bizda mana shu aylanamiz demak chiziladi undan keyingi demak bizada de ko'rinishi bor bu ham nuqta ham radiusli va mana bu demak yana uchta nuqta shaxsan buni o'zim ham demak ishlatmaganman va nimaga ishlatilishini ham bilmayman demak yana qaytaraman asosan mana shu ikkitasi ishlatiladi va uni ichida baribir ham eng ko'pi mana shu radiuslisi ishlatiladi o'shaning uchun ham bu interfeysimizda har doim standart holatida mana shu radiusli ko'rinishi turgan bo'ladi va yana qaytaraman bizada demak mana shu a, koordinata o'qimiz x o'qimiz va biz ikki d ko'rinishida hozir chizyapmiz va mana shu o'qqa o'q ok, demak markaziga har doim e'tiborli bo'lishimiz kerak biz chizadigan chizmalarimiz maksda ayni maksda ham bizda mana shu qora rangda bo'lardi o'sha markazga yaqin holatda de, demak chizgan chizmalarimiz mana shu joyga tushadi uh, biz bugun bu darsimizda demak chizish uh, turlaridan mana shu polay lin va uh, aylana circle chizish demak turlarini ko'rib chiqdik va ularga qo'shimcha yana ba'zi bir ma'lumotlarni o'rganib chiqdik keyingi uh, darsda yana davom etamiz